O'zbekistonda 37 million, Qirg'izistonda 8 million, Qozog'istonda 20 million, Tojikistonda 11 million, Turkmanistonda 7 million, Turkiyada salkam 100 million, Ozarbayjonda 12 million. Qani, ilohi, shu meni ko'rib turgan barcha aka-uka va opa-singillarim, kimda kim shu videoga bitta dona layk va подписка bossa, uylarida chiroyli chiroyli to'ylar bo'lsin. Semiz semiz qo'ylar bo'lsin. Yotgan yostig'ida boshi ko'paysin. Yegan dasturxonida oshi ko'paysin. Qo'llari tinmay o'tin yoraversin, ota-onalari haj safarlariga boraversin. Uyida bitta yaxshi qozon o'chog'i bo'lsin. Birinchi ko'rgan farzandini обязательный cho'chog'i bo'lsin. Amin. Allohu akbar.